بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب من هذا؟ بوك من كتاب من؟ بوك من كتاب. كتاب من هذا؟ من ديجان كم ديجان؟ بو من دائم شنداي تراز. ها؟ اگر اوزگار دیگه اون نباشه، انشالله اتامس. لیکن کوب حالت لرده من شنداي تراز. من كتاب من هذا؟ Bu kimning kitobi? Demak, savol berayotganimizda buni oxiriga olib borar ekanmiz. Javob bergan desa, boshda bo'ladi. Xo'p, iqro o'qi degan. Bisautin tovush bilan, bi degan bilan degan. Bisautin alin baland ovoz bilan iqro o'qigan deyaptilar. Kitabu man haza? Bu kimning kitobi? Bir raqami. Man kim degani? Demak, bunday holatlarda savol berayotganimizda o'rtasiga man tusharkan, oxiri haza boshi kitabu mana shunday u bilan turadi. Haza kitabu hamidin, mana bu Hamidning kitobi. Bu doim tanvin bilan bo'ladi. Agar alif lom kirsa i bo'ladi, bittasi tushib ketib qoladi. Haza hani ham cho'zamiz, zani ham cho'zamiz. Faqat zada tilni uchini ikkita tishni orasidan chiqaramiz. Haza kitabu hamidin, bu Hamidning kitobi. Baytu man haza? Baytu man haza? Bu kimning uyi? Haza bu baytul, len o'qiymiz. Baytul imami. Bu imomning uyi. Qamisu man haza? Bu kimning ko'ylagi? Qamisu da man isini cho'zamiz. Qamisu man haza? Bu kimning ko'ylagi? Haza bu qamisul ammi, ammi. Hammani ikkita o'qiymiz. Ammi bu amakining ko'ylagi. Qalamu man haza, bu kimning qalami? Haza qalamul mudarrisi, haza qalamul mudarrisi, bu o'qituvchining qalami. Xo'p, qalamu man haza, bu kimning qalami? Keyingi darsda o'tamiz buni. Mana buni yaxshilab qamrab olaylik. Keyingi darsda inshaalloh o'tamiz.